Heyo, barcha-barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina va ukam Tarimman Naytboyjon. Obunachilar, bugungi videoda men yangi qishloqqa ko'chib keldim va nihoyat mana meni uyim. Hozir men sizlarga bu uyga обзор qilib o'taman va bu uyda hozircha hech nima yo'q. Endi sekin-sekin mebellarni joylashtiraman. Albatta men bu uyga sotib olish uchun mer bilan maslahatlashganman. Mana shu qishloqning meri bilan. Obunachilar, videoni shu joyda pauzaga qo'yib, pastga tushib like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin, obunachilar, chunki bizni birga bo'lishimiz kerak. Shuning uchun hoziroq pastga tushib like bosib, obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Xo'p, hozir endi yaxshisi kelinglar, mana bu stol ichi mana bu yerga qo'ya qolaylik. Yo'q, bu yoqga emas, mana bu yerga qo'yamiz. Да, mana shu yerga qo'ya qolaman. Va endi mana bu kresloni bo'lsa mana bu yerga qo'yaman. Yo, jon, mayli, hech nima qilmaydi endi. Ha, mayli, qani qo'yamiz. Bo'ldi, qo'ydim. Va endi mana bu lampani qo'yamiz. Lampochka bo'ldi va nihoyat. Endi crafting table, mayli, hozir soat qo'ya qolamiz hozir. Да. Hozir yaxshisi soat qo'yib o'rnatib chiqay. Yo, what's up? Qalaysan, tovuq? Hey. Xo'p, endi. Так. Endi buni olamiz. Crafting table, ya'ni verstakka olib, hozir biza buni ichkariga joylashtirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Obunachilar, videoga like bosib, kanalimizga obuna qo'yish esinglardan chiqmasin. Sababi sifatli kontent va videolar tezroq chiqadi. Kelinglar, buni yaxshisi mana shu yerga qo'yamiz. Va endi mana bu va nihoyat hamma ishimni qilib bo'ldim. Narsalarimni ham uyga joylashtirib oldim. Xo'p, mashina benzin yo'q, ha, mayli, endi hech nima qilmaydi. Keyinroq benzin quyib olarman. Xo'p, qalaysan, olapar? Eski qishloqni olapar degan ot bo'lardi. Ha, mayli. Так, так, так. Endi Ye, что-то не то. Ye, uchta парочка mi o'zi ko'raman, nima? Ye, apalaringdan. Qani? Ye, nima qilyapsizlar? Zapal. Rasmga ol, rasmga ol. Ha, otam, nima bo'lyapti? Og'riq bormi, og'riq? Ye, lekin buni xalq ko'rsa, ishoninglar, sizlar internetda olim akadan battar bo'lib ketasizlar, olim to'yib qolib. Mayli, так, o'zinglarga qaranglar. Men chunki YouTube'ga video oldim. Mayli, endi zapal bo'ldinglar. Endi mer ko'rsa sizlar haydab yuborishi aniq. Ha, mayli, men bu narsa deb o'tirmay ortiqcha. Chunki bular уже zapal bo'ldi. Endi buni sizlar ko'rsanglar, bu internetga hali tarqab ketadi. Ha, olib bor. Og'riq bormi, og'riq? Ha, mayli. Hozir men bir огород imdagi ishlarimni qilsam bu orada. Keyin esa men sizlarga qishloqning bir ikkita joylarini ko'rsataman. Xo'p. Qani, bularni olib olamiz, yaxshi. Xo'p, xo'p, xo'p. Endi mana bularni ham olib olamiz. Suv ichiga bitta kartoshka tushib ketdi. Mayli, endi hech qisi yo'q, olib oldim asosiysi. Va endi lovlagini ham olamiz, lovlagilarni ham va bo'ldi, urug'i bilan ham olib oldik. Endi bo'lsa, olib bo'ldi. Endi bo'lsa hozir mana bu mana shu ekinlarni yana olib olamiz, xashaklarni va qaytadan ekib chiqamiz. Va yana o'ssa yana sug'orib olamiz. Ha, mayli. Hozir mana bularni olib olishim kerak. Olapar, bor egingni oldiga. Xo'p, xo'p, xo'p. Yaxshi, suvga uncha tushib ketmabdi, xashak bo'lmasa uvol bo'lar edi. Mayli, endi urug'dan ekib chiqamiz. Hech qasi yo'q. Да. Xo'p, endi lovlagidan va kartoshkadan va oxirida yana xashakdan, ya'ni xashak. Да, sigir va qo'ylarga beriladigan xashak. Ha, va menimcha bo'ldi. Ha, bo'ldi ana va nihoyat bu bo'ldi. Obunachilar, mana bular video olmoqchi bo'lsanglar, menga Telegramda adminimga bog'laninglar. Va adminim sizlarga. Aniq vaqtni belgilaysizlar adminim bilan birga va adminim bo'lsa menga buni aytadi. Keyin men bilan birga video olish imkoniyatinglar bo'ladi. Ha, mayli, hozir qani YouTube kanalim turibdimi? Qani yangi videoni joylashga qo'yib YouTube'ga. Qani, opa, bo'ldi, joylanyapti yangi video YouTube kanalimga. Va nihoyat endi bo'lsa qishloqni bir ikkita joyini ko'rsatmoqchi edim men sizlarga. Xo'p, bu yoqda ham ekinlar bor, mana bunaqa joylar. Mana bu yoqda suvlar. Mana bunaqa такой joylar. Mana olapar bor bu yoqda. Bu yoqda yana xashaklar, mana bu огород. Mana bu yerda zapal bo'ladigan брат lar, mana брат ga yordam bera olamiz. Suvga tushib ketdi. Qani, op. Chiqing, брат. Chiqing. Chiqing, chiqing. Voy, bo'ldi. Bo'ldi, брат. Eson omon yuring, давай, suvga tushib ketmang yana. Ha, mayli, qani, a, bu брат o'zi chiqayotgan ekan, ha, mayli, menga так farqi yo'q. Endi bo'lsa hozir bizni nima qilamiz? Ha, biz xayrlashamiz endi. Xo'p. Hop, hop, hop. Qani, moshina такой turibdi. Xo'p, hop, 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 hop. Benzin tugaganda tugabdi. Ha, mayli, obunachida. Ha, mayli, obunachida. Sizlar bilan bugungi videoda men Nightboy bo'ldim, Nightboyjon bo'ldi. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha bye bye. Sog' salomat bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar, kanalimizga like bosib obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Давай.